Jangimni yutdim, xudo xohlasa. Hammaga kattakon rahmat. Bu jangim qasos jangi bo'ladi. O'zbek Samandar Tank Goldni yutgan raqibini yer tishlatib yutdi, o'zbeklarni yuzini yorug' qildi. Bobur Abdulazizov Tazabekni yutgani bilan tabrikladi. Samandar Tankni tabriklab qo'ying, videoga like bosib qo'ying. Assalomu alaykum hammaga, O'zbekiston aka ukalar, yaxshimisizlar? Bugungi jangimni yutdim, xudo xohlasa. Hammaga kattakon rahmat. Bu jangim qasos jangi bo'ladi. O'zbekistondan боец tugamaydi. Ota onamni umraga jo'nataman degan Rahmonali aka, biletlar taxlab qo'yib, jo'natamiz umraga, xudo xohlasa. Ditto aka, Dubayga sayohat, Sherzod og'a, Shershov. 17 Pro Max'ni taxlab qo'ying, Akmal aka. Janob Rasul 007, Rufat og'a, To'rtko'l. Hammalaringiz 17 Pro Max'ni taxlab qo'yinglar. Diyor, Bunyodkor, futbolist oshna. San ham taxlab qo'ygin. Akbar Osh номер 1 Xorazmga ham kattakon rahmat. 17 Pro Max'ni taxlab qo'ying, Akmal aka. Hammaga kattakon rahmat. Ota-ona, hammalaringizni yaxshi ko'raman. Men juda ham yaxshi ko'raman. Bu jangimni Goldga, Goldga. Gold, O'zbekistonda боец tugamaydi. Biz san bilanmiz. Qasos jangi dedimmi, oldim. Haqqimiz qolmaydi. O'zbekistonda боец tugamaydi. Qanday bo'ldi? Yordingizmi? Aka, birinchi nechida birinchi raund, ikkinchi minut. 40 sekundmi, 1 minut ichida. Молодец, сука, молодец. Ishonchimni oqladingiz, мужик. Bu jangim Gold uchun dedim. O'zbekistonda боец tugamaydi. Ota-onamni umraga jo'natib berasiz inshaalloh. Мужик сказал, мужик сделал. Qachon? Men aytganimni qildim. Keyingi navbat. Pasportni tashlang, pasportni, tamom. Ota-onani pasportini tashlang. Bo'ldi, aka. Ota-onani pasportini tashlang. Hozir bilet yozdiraman Umraga. Bo'ldi, aka, hozir tashlayman. Tashlang, jigar. Давай, мужик. Inshaalloh, aka, boraman. Ertaga biza boramiz aeroportda. Yerlikda kutib oling, xudo xohlasa, inshaalloh. O'zim kutib olaman, ukajonim, o'zim kutib olaman. O'z Bo'lib sizga telefon qilyapman, aka, bo'yimdan keldimu, ota-onamni umraga jo'nataman deganingiz uchun полный bor kuchimni tashladim. Kelishim bilan Rahmon akamga telefon qilaman dedim. Sira oldim, sizga chiqdim birinchi navbatda. Молодец, ukajonim, молодец. Xursandman. Mana bu g'alaba, xudo xohlasa, hali sportsmenlarimiz, ukalarimiz ko'p g'alaba qiladi. Men sizlarning yonlaringdaman. Umraga tayyor bilet. Tashlang pasportlarni, uka. Bo'ldi, aka, tamom. Реально андай бір фантазия емес та, бірақ серьезно. Білесің. Саған, иншаллах, мен Kilo yaqin. Bo'ydan keyin ham o'rtoq bo'lib yuradi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston hammamiz birga.